Sevgililerinizge tez-tez yaş görüşünüzü aytın. Uxlashdan oldin yakınlaringizni roziligini oling. Ranjitgan bo'lsangiz, meni kechir deya uzr so'rashni unutmang va albatta ertaga bugundan ham xayrli bo'lishini so'rab Allohga duo qiling. Men Rano Zakirova. Bu so'zlarni bir-biringizga yetkazishga yordam beraman. İlk qadam tashlash juda qiyin bo'lsa-da, o'zida mana shunday kuch topib kelgan bugungi mehmonimiz administrator, ya'ni ma'mur Oybek Majidov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yosh bo'lishingizga qaramasdan kim xafa qilib qo'ydingiz? Sherbek Shodiyev, xonanda, ular administratorman. Ham ukalar deb qo'yganman. Ular yaqinda shu taxminan 5-6 oy avval dillarini ortib qo'yganman. Endi ish davomida bo'ladi-yu, har xil voqealar bo'lib o'tganda dillari orib qoldi-da. O'zi menni unchalik xafa bo'lmagan, lekin men o'zimdan o'tdi-da shu narsa. Xo'sh, nimalar bo'lib o'tdi? Qish kunlarida bo'lib o'tdi, yanvar oylarida. Bilasiz, kun qisqaroq bo'ladi. Biz viloyatdan to'ydan Toshkentga soat 2 lamidi, shu vaqtlarda kirib kelgandik. Ertasi kuni yana vodiyda to'yimiz bordi. Shu vodiyga borishimiz kerak, Sherbek akam uylariga tashadim. Keyin Oybek ertalab soat 7 da ko'rishamiz. Shu vaqtda kech qolmang endi, xo'p dedim. Uyga boraman dedim, akam telefon qilib qoldi o'sha paytda. Kichkina chaqaloq jiyanimiz bor. Shunaqa mazasi bo'lmayapti, ismalayapti. Yo'ldan bitta aptekadan dori olib ol dedi. Keyin shunda dori olib, uyga borib, dori berib, ubu qilib, endi uxlagan 3-4 da uxladim. Telefonim to'ydan chiqqan, bezuy qilib bo'lgan. Ha, akangiz uyda qoldingiz. Akam uyda qoldim. Charchaganmiz, qotib uxlab qolgan. Bunday qarasam, ertalab bo'ptimi, soat 5 lami, 6 lar atrof bo'pti. Qani yana 1 soat uxlab olaymi dedim. Ne soatga qarasam, soat 11 bo'pti dedi. Nima qilishni bilmayman. Bo'lmasa 7 da uchrashishimiz kerak edi. 7 da uchrashishimiz kerak edi. Endi soat 11 bo'pti. 4 soat. 4 soat. Sraz telefonni olib, ne qarasam 50 marta telefon bo'lgan. Ular endi mansiz ham ketsa bo'lar to'yda. Aksiga olib shu to'y manzili, to'yning egalari nomerlari bloknoti menda edi, mashinada qolgan. Uydagilar ham qilishgan. Endi men akamga qolgan bilishmagan uydagilar. Endi akam ham ish bilan vaqtli chiqib ketgan, uyg'otish esdan chiqqan. Soat vodiyga 5 lar yetib borishimiz kerak. Oxirgi qish kunida endi yog'ingarchilik edi, oxirgi chiqish kerak. Tez yetib bordim. Keyin yo'lda bosib, paramallab yetib oldinglarmi to'yga? Chunki endi yetib oldik, lekin perevaldan o'tish qiyinda, qishda yana har holda. Shunaqa endi yetib borish yetib bordi, endi kelishilgan vaqt yetib boramadik. Mehmonlar ketib bo'lgan, ko'p ketib bo'lgan. Endi mayli to'yda tushib xizmatini qildik. To'y tugat bo'lganimizdan keyin pulni yarmini bermadi to'yning egasi. Ya'ni kech qoldinglar. Kech qoldinglar, endi usulay beringlar, men dedi, qudalarim, ayol qudalarim bilan tomonlar hammasi ketib bo'ldi. Endi shular sabab sizlarni olib chaqirtirdim. Endi to'g'ri, Oybek, mana qarangdek, har bir inson orzu havasi bilan shu farzandi tug'ilgandan boshlab shu to'yi intizorlik bilan yillar mobaynida poylaydi. Bu sizlarning muammoingizlar. To'g'ri. Yetib kelishinglar, nima bo'ldi yo'lda? Inson sizlarni taklif qildimi? Sizlarga pul ajratdimi, berdimi? Demak, sizlarni ham qarz, ham farzingiz o'sha daqiqada yetib kelib va mana shu uy egalarini oldida xizmatingizni qilish. Mana bu biroz to'g'ri mas'uliyatsizlik. Balki yoshli beboshlik qilib qo'ygandirsiz. O'zi mas'uliyatli bo'laman. Shu hamma narsani vaqtida qilib qo'yaman o'zi. Men telefonda ham, sozandalarni ham, to'ylarga ham, konsertlarga ham hamma narsani kelish vaqti qilib qo'yaman. Nimadir sabab bo'lib qoladi, o'sha sababga ko'ra u teskari yurgandek menga. Xuddi kun menga teskari bo'lib qolgandek. Kichkina ayib nimadir sabab bo'lib qoladi, kichkina sabab ham katta naqaga muammoga olib qoladi. Bu mani aybim, endi charchaganman, g'aflat uyqu bo'lib qoldim o'sha kuni. Sherbek akam hech narsa demadilar. Endi Toshkentga borguncha ham nimalar Toshkentga xayrlashib uyga tushib qolganlar ham qaramadim. To'g'ri kirib ketdilar. Endi ko'nglarni, dillarini ortib qo'ydim. Endi undan tashqari ko'p bunaqa voqealar bo'lib o'tadi. Endi konsertda to'ylarda. Nimaga mas'uliyatsizmisiz? Ya, endi masalan, ko'rinishingizdan bunaqa bolaga o'xshamaysiz. 100% kulishlaringiz qanaqadir foizlik ko'ryapsiz, lekin mana shu kasbni tanladingizmi? Qat'iy nazar kim bo'lishingizdan mana shu mas'uliyatni his qilishingiz kerak. Chunki bu bitta sabab emas, yana bo'lib o'tgan devorsiz. Bunaqa voqealar bo'lib o'tgan, 2-3 marta bo'lgan. Endi oxirgisi mana shu aytib o'tganim bilan yana Jizzax bilan Qirg'izistonda ham bo'lib o'tdi-da voqea. Endi ular ham voqealar bo'lib o'tdi. Uchinchisiga borganda endi oxir yetib keldi-da, oxir ofisda menga qattiq gapirdilar. Oybek, ish mana shunaqa, ish o'rniga aka-ukachilik o'zining o'rniga. Bir kechalar, ikki kechalar, endi uchinchi marta endi o'zing tushunasan deb
aytdilar. Endi men ishdan ketganim demadi. Endi o'sha gapirganim men yetarli bo'ldi. Tip deydi-da anaqamga. Ular ham to'g'ri gapirdi menga. Endi shu tanbih berganlarni o'zi menga yetdi-da chiqib ketdim. Ofisdan chiqib ketdim. Keyin o'shundan keyin bu qat anaqa bormadim-da oldi. Xudo xolisa endi siz bilan ularning oldiga borib kechirim so'rab olaman shu orqali. Endi o'zim yuragim botina olmadi borishga-da oldilariga. Avvalambor mana shu aybingizni tan olibsizmi? Bu ham sizga yutuq. Qishda bo'lib o'tgan bo'lsa, o'sha 6 oy mobaynida shu narsani qalbidan, vijdonan o'tkazib, ezilib, siqilib yuribsiz. Mana shu ijod, mana shu jamoani sog'ingansiz ko'zlaringizdan ko'rib turibman. Sezvoman yana shu jamoaga qaytishingizni ham sezvoman. Mana shu hozir fursatdan foydalanib, birgalikda mana kameralarni olib, oldilariga o'tamiz. Faqat hozir qayerdaligini bilib olsangiz. Men telefon qilib so'radim, prodyuserimiz Nurbekamdan so'radim. Shu hozir qayerda sizlar bizdan so'rasam, ular xonadon joylashgan ofisda bizga kelaver, mana shunaqa bilib oldim joylarini. Yangi qo'shiq ustida ishlashibdi shekilli. Barman jonli ijroni eshitish boshqachada. Ko'ramiz bizani qanaqa qabul qilishadi. Ona jonim bor bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat Sherbek. Rahmat, hayron bo'lmanglar, hayron bo'lmanglar. Dabdurustdan kirib keldik. Bu meni kechir dasturidan kelgan edik. Ma'lum biroz vaqtlarni olaman. Sizlarni ham bezovta qilib qo'ydik ijod vaqtida. Sherbek mana shu fursatdan foydalanib, homiylarimiz tomonidan Eiffel parfyum savdo belgisidan sovg'amizni qabul qiling. Sizlar anoparashatmasidek kattakon rahmat. Salomat bo'ling. Sizning qo'lingizdan mana shunaqa go'zal sovg'alarni olish biz uchun bir katta yutuq deb o'ylayman. Rahmat. Yaxshilik ishlating. Homiylarga ham katta rahmat aytamiz. Menimcha juda ham yoqimli atirlar bo'lsa kerak. Bundan albatta foydalanamiz. Albatta, shaxsan men ham foydalanyapman. Yaxshi, yaxshi. Ko'rinishi ham yaxshi ekan, dizayni. Zo'r. Biz kelamiz hozir o'rganishdan. Xush kelibsiz. Endi Ranopa aybga buyurmaysiz. Sababi mehmonga hech qachon inson taajjubda yoki hayron bo'lib qaramaydi. Lekin menda bugun to'g'risini aytaman, siz kirib kelishingiz bilan birinchidan juda ham xursand bo'ldim. Bizni dargohga shunday inson keladi deb umuman o'ylamaganman, lekin ko'rsatuvda har doim kuzatib boraman. Menga juda ham yoqadi. Tarbiyaviy jihatlari ko'p bu ko'rsatuvi, lekin menda bir hayron qolish ham bo'ldi. Kimni xafa qilibman yoki kim meni xafa qildi, kimdan borib uzr so'rayman? Meni kechir dasturimizga siz yoningizda ancha muncha ishlab kelgan bir yaqin ukaxoningiz bizga murojaat qildi. Kim ekan u bola? Kim ekan? Muzikantlardanmi? Sozandalardan demoqchi. Sozandalardan endi sal bo'ladi, uyaltiradigan holatlar bo'ladi. Lekin sozandalardan ham ancha xafa bo'lib turamiz. U har doim emas, hozir sozandalarimiz yaxshi kelishib olganmiz, lekin bu qachon bo'lgan voqea? Karantindan oldin boshlangan va bu bir voqea emas. Bu inson sizdan hozir biroz chetlandi. Vijdon azobida biroz qiynalyapti. Voqea qayerda bo'lgan opa? Voqea Toshkentda bo'lib o'tmagan, Jizzaxda. Ikkinchisi qo'shni mamlakatlardan biri, ya'ni Bishkekda bo'lib o'tgan. Bishkek. Chunki bilaman, juda ko'p gastrol safarlarga borasizlar. Chetga chiqib turamiz, biz qo'shni davlatga chiqib turamiz va aynan o'sha siz kinoda kuylagan qo'shiqni biz Nihol mukofoti sovrindori o'sha Dilnozaxon Akbarova bilan kuylaganmiz. Atirgullar ochdi chiroy. Atirgullar ochdi chiroy. Qara, qo'shku billur saroy. Atirgullar ochdi chiroy. Atirgullar ochdi chiroy. Qara, qo'shku billur saroy.
Yıldızlar içre tenhay, yıldızlar içre tenhay. Azizim sen benim, benim azizim. Yıldızlar içre tenhay, yıldızlar içre tenhay. Azizim sen benim, benim azizim. Şu qo'shiq qo'shni davlatlarda Azerbaycan, Hindiston, Koreya juda ham ko'p davlatlarda qayta kuylandi o'zlarining tilida hattoki albatta bizdan ruxsat so'rashdi ular. Shu qo'shiq orqali ko'p chet davlatlarda bo'lamiz. Umuman juda xursandman aynan shu qo'shiq. Hindiston, Rossiya, Azerbaycan ko'p juda ko'p chiqib turamiz. Shunda har xil sarguzashtlar bo'lib turadi. Yo'l azobi bor, yo'lni bu narsani men yaxshi bilaman, ijodkorman. Qayerda bo'ldi ekan deb esonmayman. Değerli her doim çıkkanımızda nimadir bo'ladi? Her bir demek gastrol safarları bir kutilmagan sarguzashtlarga boy bo'ladi. Shunaqa. Avvalan siz aytganingiz, agar Jizzax bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa, hozir shu gapni aytganingizda men o'sha holatga tushib qoldim. Bu juda ham yomon holat bo'lgan. Odamni bir yerga tiqib yuboradigan yoki umuman odamni bir tupikka aliga olib kelib qo'yadigan juda ham kechirish qiyin bo'ladigan holat bo'lgan. O'sha ukaxoningizni bilasiz, ismini aytmayman, sizdan eshitmoqchiman. Bildim, opa, kimni nazarda tutganingizni bildim. Chunki ketma-ket xatolar bo'ldi, ketma-ket men u bolani ham ayblamoqchi emasman, chunki bu bilmasam opa, chunki men u bolaga tushuntirganman, agar eplolmaydigan bo'lsang, bu kasbni yig'ishtirib qo'y. Boshqa kasbda yuraverg'in. Sani o'rningni boshqa bolaga beramiz ukam. Bo'ldi, uzr aka, biz kech qoldik yoki u bilan bitadigan ish emas. Ertaga shunaqa odamlar borki, jahlda bizni nimadir qilib qo'yishi mumkin. Yoki meni sozandamga yoki biz bilan boradigan qaysidir guruhimiz a'zosiga, tanasiga bir zarar yetkazishi mumkin. Bu jiddiy masala-da. Bu bola, bu bola devas, bu bolaning ismi nima? Bu bola meni ma'murim bu ishlagan oldin munosabatlarimiz o'shanda uzildi. Chunki Jizzax voqeasida ham bir jiddiy holat bo'ldi. Unda kechiruvdim men. Va Oybek bilan menda shuna holat bor. Agar vaziyat yaxshi bo'lsa, Xudoyim vaziyatni yaxshi yakunlading-ku. O'zingga shukr bo'lsin deyman. Bolani dilini og'ritmayman. Qattiq gapirmayman. Lekin ikkinchisi jiddiy masala bo'ldi opa. Uni men hattoki dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Bishkekda bizani xizmatimiz bor edi. Samolyotda yurgani biroz fobiya bor. Menda ham Dilnoz Akbarova deyim. Biz samolyotda qanaqadir yurish xohlamaymiz. Shunda mikroavtobus kelish kerak edi. O'sha konditsioner hamma sharoiti bilan. U Qozog'istonning o'rtasida bo'lgan bu voqea. Qozog'iston cho'llini o'rtasida o'sha Bishkek bilan Chimkentdan Chernayevkadan chiqqan bo'lsak, shuni o'rtasida taxminan o'sha 800 kilometrli yo 900 kilometrli yo'l bo'lsa, 400 kilometr o'rtasida bo'lgan voqea. Bizga mashina keldi. To'y Bishkekda bo'lyapti, Qirg'iziston poytaxtida. Biz katta kollektiv bilan ketyapmiz, sozandalar hamma. Xullas bir mikroavtobusda yo'lga chiqdik va tabiiyki, yarim yo'lda inson qonni ochadi. Yo'lda ovqatlanishga to'g'ri keladi. Bizni yo'lga chiqsangiz, oshxonalarimiz ko'p, to'g'rimi? Toshkentdan chiqsangiz, masalan, Qozog'istonda unaqa emas ekan. Masalan, Chimkent territoriyasidan chiqishingiz bilan chul zona boshlanadi. Taxminan bitta oshxona 1 soatdan keyin keladi. Narigisi 1,5 soatdan keyin keladi, mana shunaqa. Keyin oshxona oynadan qarab-qarab kelyapmiz. Yo'q, hech qayerda oshxona yo'q, ovqatlanish. Hammani qorni och. Qorni ochib ketgan. Biz xuddi o'zimizdek, yurtimizdek deb o'ylaganmiz. Hozir kafe, restoranlar ko'p, bemalol xohlaganimizga to'xtab ovqatlanib olamiz deb. Taxminan Chimkentdan chiqqanmiz, 1,5 soat yurdikmi yoki 1 soat yurdikmi, uzoqdan bir oshxona ko'rindi. Butun jamoa shoshilib kafega kirganimizdan keyin ko'pchiligi yoqmadi kafe. Chunki bizni sharoiti to'g'ri kelmadi. Bizni hech kim kutib olmadi yetda. Xush kelibsizlar. Biz o'rganib qolganmiz o'zbekchiligiga. Biror joyga borsak, xush kelibsizlar, qani kiringlar. Bizda ovqatlar unaqa-unaqa birdan sanab tashlashadi, ko'nglingizni olishga harakat qilishadi. U yerda unaqa narsa bo'lmadi. Biz shunaqa kutgandik aslida. Keyin bordik, o'sha stolga o'tirdik. Bizdan oldin kimdir o'tirgan ekan, hattoki yaxshi tozalanmagan. Ikkinchi xatoni sezdik u yerda. Mayli, qornimiz och, nima bo'lsa ham bu yo'l, musofirchilikda har xil vaziyatlar bo'ladi. Keyin bunga ham ko'ndikdi, haligi ofitsiantni kutdik, ofitsiant rosa kech keldi. Keyin menyuni olib kelganda menyu yirtilgan, narxlari yaxshi ko'rilmaydi. Xullas bizga yoqmadi u joy. Havosi ham yoqmadi.
Endi bu vaqt mobaynida meni ma'murim Oybek u yoqqa 100 qo'lini yuvib kelishga. 100 qo'lini yuvib kelishga ketgan. Bizga chegaradan o'tishimiz bilan bizda shunaqa qoida bor. Prodyuserimiz Nurbek Majidov hamma narsalarni, masalan, hammani pasportini bitta qiladi, hammani telefonni chalg'itmaslik uchun bitta qiladi, detallarni bitta qiladi, yopadi va Oybekga beriladi. Oybek javob beradi bu narsaga. Keyin bizga kafe yoqmadi. Biz jamoa bilan kelishdikda shofyordan so'radik, yana bormi? Shofyor aytdi, 1,5 soatdan keyin juda ham zo'r restoran bor dedi, sizlarga mos keladigan. Bolalardan so'raldi, bolalar sabr qila olamizmi 1,5 soat? Hamma bir ovozdan, "Ha, sabr qilamiz." Hammamiz turdik, tez ketdik, bo'ldi. Oybek kimgadir berib qo'ygan barsetka, u bola bu yoqqa qo'ygan, Oybek u yoqda qo'lini yuvib turibdi. Barsetkani javobgarligi u bolada yo'qdi, uni esidan chiqib ketgan. Haligi barsetka hammani pasporti, hammani telefoni qolib ketgan. U shoshinchda birdan turib ketgan. Ketdik, hammamiz turdik. Oybek endi qo'lini, "Oybek, ketdik, ketdik, davay, tez, tez." Oybek ham shok holatda. Biz ketdik. Yurdik, yo'l yurdik, yo'l yursak ham, mo'l yurdik. 1,5 soat deganda qaysidir manzilga yetib bordik. Haqiqatan zo'r restoran. Hammamiz tushdik, zavqlandik. Endi tushib kelayotganda Oybek u boladan barsetkasini so'raydi. U bola, "Barsetka yo'q, oyoqda qolib ketdi-ku. Siz olmadingizmi? Sen olmadingmi? Senga beruvdim-ku." "Ya, men qattan bilay. Mana shunaqa narsa bo'ldi, xullas barsetka yo'q." Shunaqa shok holatdamanki, chunki bu yomon holat opa. Taxminan 6-7 soatdan keyin u yoqda to'y boshlanadi. Qozog'istonning chegarasidan pasportsiz sizni o'tkazmaydi. Bu birinchi holat. Ikkinchisi, Bishkekdan biz pulini olib qo'yganmiz. Bu 2, 3-uchinchisi. Agar pasport yo'qolsa, bu O'zbekiston elchixonasi bilan bog'liq masala. Keyin sizga bir kunda pasport qilib bermaydi. Uning uchun siz Almataga borishingiz kerak. O'zbekiston elchixonasi Almatada. Sarsongarchiliklar juda ham ko'p. Bir hafta, 2 hafta qolib ketishingiz kerak. Keyin anu gonorardan qolib ketasiz. Agar to'yga bora olmasangiz, pulini ortig'i bilan qilib berishingiz kerak. Agar u ko'nsa, to'y qilayotgan inson ko'nsa. Bu oddiy masala emas. Shunaqa holatga kirib qolganmiz, uni hattoki dushmanimga ravo ko'rmayman. Shunaqa qattiq xafa bo'lganman, opa, to'g'risi. O'zimni qo'yarga joy topa olmayman, nima qilishimni bilmayman. Qani pasport? Biz hech qayerga bora olmaymiz. Keyin u kafeni biz bilmaymiz. Qayerda joylashgan? Shofyorimizdan iltimos qildik. Bizani yana o'sha joyga shofyor aytdiki, "Borsa yo'q bo'lsa-chi? Kafeda boshqa xo'randalar kelib, ular olib ketgan bo'lsa-chi. Aka, iltimos, chiqmagan jondan umid. Biz umid qilyapmiz, boshqa umidimiz yo'q." Juda og'ir ahvolga tushgan ekansizlar, tabiiy hol bu, dahshatli narsa. Keyin qaytib borganmiz. Allohga shukurki, hamma mashinada ketayotgan sozandalarimdan tortib, hattoki o'sha qirg'iz shofyori ham duo qilib ketyapti. "Ey Xudoim, pasportimiz yo'qolmasin. Keyin sarson bo'lmaylik begona musofir yurtlarda. U yerda qanaqa muomala bo'ladi? Pul, hattoki pulimiz ham barsetkada. Hamma narsa barsetkada, hech narsamiz yo'q." Xullas, u yoqqa bordik. Birdan o'sha o'tirgan joyimizda ko'rdik, yo'q. Hali kafe egalari bizni kutgan ekan. Chunki ular olib qo'yishgan ekan, baraka topishsin. Biz ulardan juda minnatdor bo'ldik. Insonni taqdiri qarang-da, hali biz azgincha kafeni sharoiti yoqmay chiqib ketgan kafemizda Allohim bizni aylantirib, barbam shu kafeda ovqatlantirdi. Allohimga shukr qildik. Agar Xudoim shu holatda biz xato qilgan bo'lsak, bizni kechir deb Xudoga tavbamizni ham aytdik, to'g'risi. Shunda Oybekdan biroz ranjigan holatim bo'ldi. Endi birozmi, uni bilmam, uni qalbim biladi, lekin yaxshigina bir menga stress bo'ldi, yaxshi udar bo'ldi o'sha yuragimga, sog'lig'imga ham bir udar bo'ldi, chunki hamma javobgarlik men bilan prodyuserimizda edi. Ikkalamiz juda ham qattiq asabiylashdik va o'sha pasportlar topilgandan keyin biz prodyuserim bilan bir 30 yoki 1 minut bir-birimizni bosh qo'yib yig'lagudek bo'lib xursand bo'lganmiz, to'g'risi. Bir badiiy filmni ko'rgandek bo'ldim sizni voqeingizda. Shunda Oybekga o'shanda biz borib keldik, Bishkekda xizmat tugadi, hammasi Toshkentga kelganda ofisga chaqirib, "Oybek, agar qo'lingdan kelmaydigan bo'lsa, bu sohani yig'ishtir" deb men Oybekga o'shanda javob berdim. Men xohlardimki, hayotida yana ham diqqatliroq bo'lishini. Ya'ni bitta imkon bermadingizmi shu bolaga? Har holda hali yosh. O'shandan keyin bu holatga taxminan 6-7 oy bo'ldi, ko'zimga ko'rinmadi.
Ben bu halatını yukarı bakaladım onu. Mesela erkeği bulsa şunçalı. Bir kıl erkeğiyle buladı, yüzü anakı buladı. Nagli buladı. Ki, ayıp kısayım, kime gendi ya kim midir boynuna uşandı. Birden boynuna o geneyim, ben lağı kaldırken. Başka cihetler kub. O benim hakkımda hiç kaçın hıyanat kımıydı o bala. Her bir sanatkar buna kadar vaziyat bilen tuknaşı mümkün ve cüdeyen istep kalardım yaşlı bilen tügeşi gelirken bana şu ukehoniz Oybek boşunu iyi bizi dasturumuzga müracaat kılıp yana aynen silahını guruhiyle kayıtmakçı bölgenliğini ben sezdim. Ranopa şuna sanatkarlarını koruyamız mamurunu az günce hatası ge tüpür vargen sahnenim korgen ben de onu kimliğine aitmeyeyim mi? Arzımayız gen hatoge yüzüge tüpürgen ya ki şanını koralaydıgın, yomon hakoratli sözlerini aytganini ben ko'rganman. Sokib tashlaganini. Lekin bizde unaqa narsa yo'q. Ana shu narsa yo'qligi uchun aynan bu inson yana oldingizga qaytmoqchi. Yana birgalikda sizlar bilan ijod qilmoqchi. Keling, agar imkon bersangiz, bu inson men bilan birgalikda oldingizga kelganlar. Ruxsat bersangiz, mana hozir yoningizga chaqirsam. Keling, Oybek. Yana bir bor alaykum assalom. Salom. Oybek yaxshimisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Tartanasan. Xush kelibsan. Rahmat. Ancha bo'ldi ko'rinmaganingga. Bundoq ko'rinib turgan. Nima gap gapirish ham bilmayapman ustoz. Siz oldingizga ancha xijolatlik qoldim. Rano opa sababli siz oldingizga shu ko'rsat orqali keldim. O'zim ham kelmoqchi bo'ldim shu eshikdan ofisga. Biroz yuragim anaqa bo'lmadi-da. Nima deyekanlar, botan olmayapman. Men tushundim, vijdoning anaqa bo'lgan sal o'sha vaziyatda. Lekin men juda ham xafa emasman sendan to'g'risi Oybek, o'shanda ham o'zing ko'rding holatni. Yakuniy oxirgi uchrashganimizda ham o'zingga aytdim, ukam, agar eplonmaydigan bo'lsang, bu sohada yurmagin. Dedim, lekin baribam sen o'rning bilindi Oybek, to'g'risi. Keyin meni o'zimni hayotimda ham sen o'rning bor Oybek. Halol bolasan, lekin endi bilaman, hozir uzr so'rab kelding, men seni bu holatga tushirish xohlamadim, to'g'risi. Kelishingni o'zi bu katta qadam. Men o'zi kechirganman seni, to'g'risi. Katta rahmat. Seni tarbiya qilgan otangga rahmat deymiz. Seni tarbiya qilgan onangga rahmat deyman men fursatdan foydalanib. Oybek, to'g'risi, hayot bu o'yinchoq emas. Men ko'p ta'kidlayman. Bolalarga birinchi o'rinda oilangizni ehtiyot qilinglar deyman va kasbingizga jiddiy qaranglar deyman. Oybek, senga ham aytmoqchiman. Sen uchun har doim meni eshigim ochiq. Sen uchun men jamoamda har doim joy topiladi. Faqat shu mas'uliyatni yana bir yaxshi zimmaga olishingni xohlardim. O'zing ko'rding, vaziyat juda ham jiddiy bo'ldi. Bishkekda bo'lgan voqeani endi hammasini oshkor qila olmaymiz. Shunday ekan, Oybek, kechirim so'rashingga hojat yo'q. Men sendan xafa bo'lmaganman. Katta rahmat. Sog' bo'lgin, Oybekjon. Rano opa, fursatdan foydalanib, men butun jamoam nomidan, mana Oybekjon nomlaridan sizga rahmat aytmoqchiman. Butun oilam nomidan ham sizga rahmat aytmoqchiman. Sababi meni kechir dasturi ijodkorlari juda ham yaxshi loyiha tayyorlagansizlar. Men loyiha ijodkorlariga hammasiga, rejissyordan tortib operatorlarga, o'sha redaktor hamma-hammaga rahmat aytmoqchiman fursatdan foydalanib, chunki yaxshiligiga chorlayapsizlar. Buni mana hozir bizning holatimizni ko'rgan, bir-biridan kechirim so'rolmay yurgan insonlar sizlarga murojaat qilishsa bo'ladi. Sizlar yarashtirib qo'yapsizlar. Oybek, homilarimiz tomonidan Efil parfyum savdo belgisidan sovg'ani qabul qiling. Ey, rahmat. Katta-katta. Juda ham yoqadi. Aynan sizning yoshingizga mos. Qolaversa, mana hozir yana ikki inson birlashib bir-birodan kechirim so'raganingizga rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Yana xudo xolisi birgalikda ijod qilinglar. Albatta, rahmat Rano opa. Salomat bo'linglar. Sizga ham rahmat. Sog' bo'linglar. Bu meni kechir dastur edi. Men bilaman. Kechirim so'rash uchun ilk qadam juda og'ir bo'ladi. Kimdir kechirim so'rashni astoydir xohlasa-yu, ammo jur'at qila olmasa, biz buni yigitlar birgalikda uddalaymiz. Celebrate, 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 celebr
Kuchamdan canım utasan doyum Küydürüp utasan utasan doyum Kuchamdan canım utasan doyum Küydürüp utasan utasan doyum Nige yığlaysan kimni oylaysan Közinge yaş olup hiç karamaysan Nige yığladi hayal barışan Kimni sen oyladin Kuzingni namladin Shalalay lalay lalay Shalalay lalay lalay Shalalay lalay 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 Shalalay lalay lalay Shalalay lalay lalay Shalalay lalay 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 Çeviri ve Altyazı M.K.